Assalomu alaykum xalq mehri YouTube obunachilari. Aziz obunachilar, 15 noyabr kunigacha biletlarimiz sotilishi davom qiladi do'stlar. Qancha ko'p bilet sotib olsanglar, shuncha yutish imkoniyati oshadi do'stlar. Biz xalq mehrini hurmat qilgan holda hammangiz biz bilan birga bo'ling. Qazdir, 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 xalq mehrida qazdir. Kommentlarda har kuni vay vay yozib qazdir. Kazdır, kazdır.